Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Men bularni bir umr yuragimga saqlab yurishim ham mumkin edi. Ammo o'ylab qoldim. Bundan ne naf, qalbimni xufton, dilimni vayron qilib turganidan foyda ko'ryapmanmi? Albatta yo'q. Undan ko'ra mening holimga tushganlar eshitib xulosa chiqarsa, to'g'ri yo'l topsa yaxshi emasmi? O'ylaymanki, meni kimligim, qayerda yashashim siz uchun muhim emas, asosiysi hayotdan topganlarim ularga nima berishida. Men 19 yoshimda turmushga chiqqanman. Juda boy oila ekan, dedi onam kelajagimni o'ylab. Hech narsaga zoriqmaysan, uy joy ko'ray deb qayg'urmaysan, shuning uchun hammasiga ko'z yum. Men ko'z yumishim lozim bo'lgan narsa turmush o'rtog'imning ilgari ham uylangani edi. Butkul ajrashib ketibdi. Endi u ayolning ham, yigitning ham yo'llari sira tutashmasmiz. Meni desang tek, rohat farohatda yashaysan, dedi onam roziligimni olishga urinib. Endigina 19 ga qadam qo'ygan qiz nima deb qarshilik ko'rsata olardiki, men rad eta olsam. Uzatishdi. Rostdan ham boy badavlat oila, hech narsadan kami yo'q deya ta'riflashgan bu xonadonda faqat mehr oqibat yetishmasligini borganim zahoti sezdi. 2 yillik befarzandligim yana isbotlandi. Qaynonam ko'z ochirmasdi. Shuncha sharoit bilan ham bola tug'olmasangiz, ha? Nima balo, 2-marta ham og'zim kuydimi deyman. Qarating o'zingizni. Kundoshingiz kelishi bilan homilador bo'lgan edi. Nahot nevara qucha olmaymanmi, a? Bu gaplarni dilimni og'ritadi deb o'ylashmas. Yuzingda ko'zing bormi demay gapirishaveradi. Shukrki 2 yil o'tib bo'yimda bo'ldi. O'g'lim tug'ildi. Shuncha sabrsizlikka yarasha, Xudoyim ol qo'lim dedimi, to'ng'ichim yarim yosh bo'lmasdan turib yana homilador bo'ldi. O'zini shunchalar bola parvar qilib ko'rsatgan qaynonam bu xabardan gezarib ketdi. Nima, sabrimni sinayapsizmi? Bitta chaqaloq yetadi hozirchaga. Boring, onangiznikiga borib oldirib keling. Tug'ilguningcha bu ham katta bo'lib qoladi-ku. Bu boring, noiloj onamnikiga bordim. Noshukurlik qilma bolam, kechagina tirnoqqa zor bo'lib yig'lab yurganing esingdan chiqdimi bolam? Bolani bergan rizqini ham beradi. Bu tug'ilgunicha kattang chopqillab qoladi, bir aytding qaytib og'zingga olma. Ortimga qaytardi onam. Men bu qaynonamni istagi ekanligini ayta olmadim. Onangiz pulini qizg'andim. Bolani o'zi boqmaydi-da, a? Shuning uchun tug'aver deydi. Qaynonamning chaqa-chaqaga tegmay qoldi. Har kuni bir gapni takrorlar, kamiga atay ro'zg'ordagi og'ir ishlarni qildirar edi. Yer chopdim, qop-qop sabzavot ko'tardim. Oxir oqibat bu sog'ligimga, farzandimga ta'sir qildi. 18 kun shifoxonada yotdim. Na qaynona, na erim xabar oldi. Shundan og'rinib uyiga borishni istamadim. Qizim, o'z uying, o'lan to'shaging. O'z uyinga bor bolam, seni quvib solishmaydi-ku, deya onam uyga borishimga undadi. Itnasam qaydasang ketadi, bu esa yana qornini qappaytirib kelyapti, deya qarshi oldi qaynonam. Bizga ajratilgan uyga kirsam hech narsamiz yo'q. Hayron bo'ldim. Endi alohida yashaymiz. Hamma narsani o'sha joyga ko'chirdim, dedi erim. Quvonchni ham, xafa bo'lishni ham bilmadim. So'ng erim o'sha aytgan ijara uyiga olib bordim. Eski choyxona ekan, juda chet joyda. Narsalarni joylayver, kelaman, deya u o'g'lim ikkimizni tashlab ketdi. Ochig'i qayerga kelib qolganimni ham aniq bilmasdim. Ertalabgacha kutdim. Turmush o'rtog'imdan darak yo'q. O'g'lim och qolib yig'lay boshladi. Sal narida qurilayotgan imorat ustidagi ustalar yoniga bordim. Faqat bodring bor edi balq. Bizga o'zimizga loyiq ovqat olib kelishadi da qizim. Ular o'g'limga bodring berishdi. O'zim yemasam ham o'g'limga ilindim. Uzoqroqqa kelgan Makka jo'xori dumbulini egasidan so'rab olib qaynatib o'g'limga berdim. Hamon dadasi bizdan xabar olmasdi. Ketay desa qo'limda pul yo'q, yana ketganim zahoti kelib qolsa gap eshitmay degan hadik bilan kutib bir haftani o'tkazibman. Bu orada bir do'konga borib, ahvolimni tushuntirib, o'g'lim uchun pechenya va yeguliklar olib turdim.
Oxiri o'sha do'kon egasidan pul olib qaytdim. Turmush o'rtog'im bilan yana kelganimizda choyxonasi egasi kelib qoldi. Bo'sh yetgan yer bor. Shunga ulbul ekasizmi? Dedi u bizga qarab. Erimdan avval men rozi bo'ldim. U aytgan yerga pomidor ekib, chelaklab suv quyib parvarishladi. Birdaniga hech kim yo'qlamaydigan, hatto erim ham kam keladigan bu makonimizda qaynonam ham, qarindoshlari ham kela boshladi. Chunki ekinim havas qilguli darajada bo'lgan. Afsuski ikkinchi o'g'lim tug'ilib, ularni terib sota olmadim. Barchasini turmush o'rtog'im va qaynonam saranjolladi. Juda katta daromad qildik. Ammo u pullardan menga bir chaqa ham tekkan emas. Yana eski ham mom eski tos. Avvalgiday o'g'illarim bilan xorzonlikda yashay boshladim. Erim bizni butkul tashlab qo'ygan edi. Ilojsizlikdan bolalarimni onamga tashlab ishladim. Bu orada qaynonam yiqilib ko'zi ko'rmay qolibdi. To'shakka mixlanibdi. Ishlab yurgan chog'imda bu haqda eshitib qoldim. Qaynonang og'ir yotganmish, xabar ol, yana nasihat qildi onam. Ishonasizmi? Borsam shifokor yonimga yugurib kelsa deng. Siz uni kimi bo'lasiz? Bu biz bemorga uyga ketishga ruxsat bergan edik. Shundan buyon hech kim yo'q. Qotib qoldim. Nahot, shuncha boyvachcha o'g'illar birgina onaning holidan xabar olishga, uyiga olib ketishga yaramadi. Oye, men keldim, dedim qaynonamning boshiga borib. Javob o'rniga qaynonamning ko'zlarida tuv-tuv yosh ko'rdim. Yuragim allanechuk bo'lib yig'lab yubordi. Yig'lamang, oye, sizni olib ketaman. O'g'lingizga hozir borib aytaman. Yig'lay-yig'lay shifoxonadan chiqib erimni izladim. Topgach bari dilimdagilarni to'kib soldim. Meni o'ylamadingiz. Mayli, bolalaringizni tashlab qo'ydingiz. Xo'p, lekin onangizdan nega xabar olmadingiz? Boring, olib keling. Mayli, meni yonimga olib keling. O'zim qarayman. Afsuski, qaynonam erim borishi bilan vafot etdi. Shundan so'ng umr yo'ldoshim bizni butkul unutdi. O'z uyimizga faqat o'zim sig'aman. Ukam seni, bolalaringni kiritmaydi, dedi hatto yuzimga. Undan biron yorug'lik chiqmasligiga ko'zim yetgach, o'zim tuman hokimligiga borib arzimni aytdim. Shukrki, quloq tutadiganlar bor ekan. Yer berishdi. Endi topganimni to'plashga, o'zimizga boshpana qurishga harakat qildim. Chaylada yashab uy ko'tara boshladim. Bundan xabar topgan erim yana paydo bo'ldi. Nomartni qarangki, bolalarim rizqidan qirqib olgan qurilish mollarini sotishga tushibdi. Ortiq chiday olmadim. Ajrashishga qaror qildim. Siz na oilani, na bolani, na onani bildingiz. Sizdan hech qanday umid yo'q. Keting, hayotimni yana do'zaxga aylantirmang. Bunga chiday olmagan erim menga tuhmat qildi. Ko'chaga chiqib, men haqqimga suyuq oyoq deb gap tarqatdi. Undan butkul sovdim. Endi oramizda hech narsa qolmagan edi. Yaqinda u uchinchi bor uylandi. Eng dahshati, atay men uy qurgan mahalladagi restoranga to'y qildi. Mashina chunonan shovqin solib o'tdiki, uyim yotsiyonidan men-ku mayli uni zulmlariga, nodonliklariga ko'nikib qolganman. Ammo farzandlarimchi, ular endi go'dak emas, katta bo'lib qolishdi. Ularga qarab ezilib ketdim. Aytmoqchi bo'lganim, qizini turmushga berayotganlarga men yaqqol misolman. Aslo boylikka uchmang. Mana men boy xonadonga tushdim. Ammo nonimni ham o'zim topdim. Uyimni ham yolg'iz boshim bilan qurdim. Baxt boylikda emas, shuni aslo unutmang aziz onalar. Qizlaringizni hayotini sarobga almashtirmang. Bu hikoyani mana shu voqealarni boshdan kechirgan qizning nomidan o'qib eshittiramiz. Sizlar bir dona like va podpisitsiya qo'ng'iroqchasini bosib kanalimizga obuna bo'lib, kommentariya o'z fikringizni qoldirib ketasiz. Ikkinchi hikoyani qulab beramiz. Qolga ishonmayman. Munajjimlar bashoratiga ham, ammo tushlarimga ishonmasdan ilojim yo'q. Hozir boshimdan o'tganlarni aytib beraman. Nega tushlarga alohida ixlos qilishimni bilib olasiz. Deb hikoya qiladi muallif. 16 yoshimda kelinlik libosini kiydim. 17 yoshimda esa ona bo'ldim. To'g'riq juda qiyin kechdi.
kesircha kesish yo'li bilan tug'dirib olishdi va chaqaloq ikkimizni hayotimizni zo'rg'a saqlab qolishdi. To'g'ri xonada bir hafta yotdik. Hali o'zim ham, o'g'lim ham nimjon edik. Biroq bu bilan hech kim hisoblashmadi. Hamma mendan har holda sut ketmay, ona bo'lgan boladan namunali kelin, har narsaga yuguradigan ayol bo'lishni talab etar edi. Qaynonamni piching yuzog'imlari, qaynotamning beparvoligi ustida yerimni berahimligi qo'shildi. U onasining chaquvlaridan keyin meni ayamay do'poslar, ko'chaga chiqib ketar, ichib kelib qiynoqlarni davom ettirar edi. Alloh o'zi bandasiga sabr berar ekan. Murg'ayib yotagim ona mehrigidan bebahra qolmasligi uchun hammasiga chidadim. Chunki erim o'g'limizni juda yaxshi ko'rar edi. Bir kun yana arzimagan narsadan tutaqib meni ura ketdi. Qattiq itarib yuborganida devorga boshim bilan urilib, bir muddat hushsiz yotdim. Keyin esa erimni qarg'adim. Qattiq qarg'adim. Shu kunimdan ko'ra o'ligingni qo'yib qo'ya olsam edi, beva bo'lsam shunda ortiq qiynalarmidim, dedim. Yaxshiki erim bu gaplarni eshitmadi. Men bir hafta o'tgach g'alati tush ko'rdim. Oyog'imda oppoq botinka, ammo bir poyi yo'q edi. Ikkinchi poyini zir yugurib qidirdim, topa olmadim. 2 kun o'tgach erim mast bo'lib qahraton qishda notanish bir ko'chada yiqilib tonggacha qolib ketdi va olamdan o'tdi. Bu mening qarg'ishim tufayli bo'ldi deb o'yladim. Uzoq va azobli pushaymon bilan ich yetimni yeya boshladim. Qaynonam meni chiqtirmasligi aniq edi. Ota-onam olib ketdi. O'g'lim endigina 6 oylik, o'zim hali 18 ga ham to'lmagan juvon edim. Tengdoshlarim artfil ko'tarib bitsa kollejlarga qatnab yurgan paytda men qora kiydim, beva bo'ldim. Umrimni yakka yolg'iz o'g'limga bag'ishlashga qaror qildim. Ammo bir kuni yana tush ko'rdim. Unda rahmatli bobom hovlimizda bir yigitni yetaklab kirib, "Bu Abror, endi bu bizni boqqa qarab turadi," dedi. Bu tushning ta'birini hech topa olmadim. Ko'p o'tmay bosmaxonaga ishga joylashdim. O'sha yerda mashma mashinada ishlovchi yigit menga uzoqdan g'alati-g'alati tikilayotganini sezar edim. Bir kuni u sovchi qo'ydi. Ismi Abror ekan. Abror aka 1.5 yasharlik o'g'lim bilan tez til topishib ketdi. Bechora ayoli bilan 5 yil yashab, befarzandlik tufayli ajrashgan edi. Oila qurdik. Baxtli kunlarim boshlandi. Men haqiqiy ayollik baxtini his etdim. Abror akam meni juda yaxshi ko'rar, yeri ko'kka ishonmas edi. O'g'lim ota mehrini o'sayotganida men ham quvonar edim. Faqat yaratgan bizga farzand beray demas edi. Nikohimizga 3 yil to'lsa-da hech homilador bo'lmas edim. Abror akam hamma aybini o'zida bilib, ko'p siqilar edi. Shifokorlarga qatnadik. Hech biri bu kishidan ayib topa olmadi. Hamma gap menda edi. O'smir yoshda tuqqanim, yana tug'ruqning asoratli o'tgani uchun bachadon naylarimdan biri bitib qolgan ekan. O'zim onalik baxtiga mayassar edim. Abror akam ham o'g'limga o'z farzandidek mehr ko'rsatar edi. Unga otalik baxtini bera olmayotganimdan azoblanar edim. Menga bildirishni istamasa-da, ishdan izlar edi. Axir hammaga ayb xotirimda ekan ayta olmasa, birinchi turmushidan ham befarzand bo'lgani uchun tanish bilish oshnog'aylar oldida o'zini ungaysiz tutar edi. Shunday kunlarning birida o'g'limni bag'rimga bosganicha peshonam sho'rligidan nolib, yig'lay-yig'lay uxlab qolibman. Shunda birinchi erim kirdi. U aybdor qiyofada oldimga kelib, menga o'tkazgan zulmlari uchun kechirim so'radi. Farzand ko'ra olmayotganimga men aybdorman. O'zim senga farzand so'rayman, dedi-yu g'oyib bo'ldi. Lunch kayfiyatda uyg'ondim. O'zimcha birinchi erimdan roziligimni olvoz chiqarib aytdim. Uning haqqiga tilovat qildim. Oradan 3 oy o'tib homilador bo'lganimni bildim. Abror akamning quvonch ichiga sig'mas edi. O'g'limga ham avvalgidan ziyodroq mehr berar edi. Homiladorlik davrim yaxshi o'tdi. Erim aytganim muhayyo qilar, qo'limni sovuq suvga o'ldirgisi kelmas edi. Haqiqiy homiladorlik nimaligini endi bildim. Uning har lahzasidan lazzatlanib yashadim. 9 oy umrimning eng shirin lahzalari bo'ldi. Oy kuni yetib ko'zim yoridi. Bu safar ham
kesirçe kesiş bilen tukkan bulsam da ruhumdaki kütarençilik sebep mi tez de ayak katırdı. Erim tuğru konadan çıkış şaşırmaz, yakşıla bozunge kelip ol derdi. Bir günü bolamın istmas kütarıldı. Şifakarlar gap nümadakini bile olmay, hayran edi. Ertesige türlü tahliller alıştı. Ularının neticesi yakşı yemez idi. Tılap tılap olganım kiskintayımge infeksiye yokuptu. Endi u bolamning qonida katta shiddat bilan ko'payar, hech bir dori darmon ta'sir qilmas edi. Bolam sho'rlik azoblandi. Avval o'pkasida yiring to'plandi, keyin oshqozonida, ichaklarida, yuraklarida shifokorlar ko'p urinishdi, biroq bir yarim oy davomida jigar poram ko'z oldimda ming azoblar tortib, ojiz bir shamday lippillab so'ndi. Menda bu dardni ko'taradigan kuch yo'q edi. Esimdan ayrilay yozdim. Bolamni quchoqlab dod solganim yodimda, so'ng behush yiqildim. Bu nima? Sinovmi yo jazomi? Nega shuncha qiynab, zoriqtirib, kuttirib, sog'intirib beradi-da, bir pasta olib qo'yadi. Go'dayimni ne gunohi bor ediki, jahannamiy azoblar bilan qiynaldi. Qaysi aybim uchun jigar poramni uzoq va azobli o'limini ko'rishga mahkum etildim. Va nihoyat chaqaloqni ko'mib keldim. O'sha kuni negadir bir ahmoqona xayol lab etutdi boshimdan. Bu safargi musibat haqida bashorat qiluvchi hech bir tush ko'rmadim, deb o'yladim. O'z dardim bilan bo'lib, bu o'y miyamdan ko'tarildi. O'g'ilcham oyog'imga yopishib, "Aya, yig'lamang, sizni yaxshi ko'raman," der. "Erim senda ayib yo'q," deb yupatishga urinar, boshqalar hali ko'p farzand ko'rishimni aytib, ovutmoqchi bo'lishar edi. Ammo men o'zimni ayblar edim. Ayib kesircha kesish emas, tabiiy yo'l bilan tug'ib, o'sha to'g'ri xonadan tezroq chiqib ketganimda bolamga kasofat infeksiya yuqmas edi. Shuni o'ylaganim sari yuragim tilka bora bo'lar, tinmay ko'z yosh to'kar edim. 6 oygacha davom etdi. Kecha esa yana bir tush ko'rdim. Shunda chaqalog'im o'lmagan, aksincha ancha katta bo'lib qolgan emish. Olgimga kelib, yuzlarimda oqib tushayotgan yoshlarimni artdi. Meni yupatmoqchiday kulib qarab turdi-da, birdan chirillab yig'lab yubordi. Qarasam, tagliki ham, butun kiyimlari ham chiqqa qo'y. Darhol kiyimlarni almashtirdim. Lekin baribir qo'l bo'lib qolaverdi. Kichkintoyim shunday dedi. "Oyi, yig'lavermang. Ko'z yoshlaringiz hamma yog'imni chiqqa suv qilib yubordi. Atrofimni balchiq qilib tashladi. Ortiq chiday olmayman. Botib ketyapman. Boshqa yig'lamang, oyi." Bolam shunday deya mendan qochib ketdi. Bugun bir tomchi ham ko'z yosh to'kkanim yo'q. Murg'ak chaqalog'im bu dunyoda shuncha azob tortdi. Go'rida tinch yotsin. Endi yig'lamaslikka kuch topaman. Faqat uning haqqiga tilovat qilaman. Mana birgalikda ikki hikoyani eshitdik o'zlarimizdan. Endi sizlardan bir dona like va podpisetsiya qo'ng'iroqchasini bosib, Telegram kanalimizda o'zbek tili bilan katta harf bilan ertakchi bobo deb yozsanglar, Telegram kanalimizda kino fantastika kanalimiz chiqadi, ertakchi bobo kino fantastika degan kanalimiz chiqadi. O'sha yerda bir dona like o'tib, kinolardan bir o'zbek fantastika, ujuz, xorijiy kinolar, vampirlar, hatto ertak kinolarning filmlari ham qo'yib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bora ertak chi bobo yak ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' salomat.